Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Keyingi zakazlarimizni mana Namanganga olib kelib o'rnatib berdik. 3 ta eshik, 2 ta rom, bitta 2 qanat, 2 ta 1 qanatli eshiklarimiz. Mana ko'rib turishingiz mumkin. Ular kvadratini mana 700 ming so'mdan olib kelib o'rnatish ustanovkasi ichida bo'ldi. Kvadratini 700 dan mana ko'rib turibsizlar. Juda ham go'zal chiqdi. Mana yopiq, dilalik. Ko'rib turganingizdek. O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz bor. Vodiy bo'ylab olib borib o'rnatish ustanovkasi ichida, mana shu kvadrat 700 ming ichida bo'lyapti. Yoqqan bo'lsa bemalol murojaat qila olasizlar. Murojaat uchun telefon raqamlarini pastda yozib qoldiramiz. Mana eshik romlarimiz juda ham yaxshi ochilib yopilishlari, endi juda ochilib yopiladi. Zamonlarimiz yaxshi zamonlardan. Mana go'zal chiqdi. Kimga shunaqa eshik romlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqa olasizlar, tortinmay, behijolat. Endi xizmatidamiz. Yoqqan bo'lsa bitta like, podpiska bosib kanalimiz keyinroq tarqalish uchun podpisa qilaverasizlar. Hatto kamchiliklar bo'lsa oldindan o'zi so'rab qolaman. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Eshik romlarimiz o'ta go'zal.